Assalomu alaykum hammaga, do'stlar. Mana bolgarka o'z egasiga ketyapti. Shuhrat aka Egorskiydan zakaz qildi tovar. Mana shu bolgarka объем zakaz qilgani uchun yana plyusiga mana ruletka. Shuhrat aka, bu sizga boradi, aka, xudo xohlasa. Mana zakaz qilgan narsalar, hozir ko'ramiz. Hozir ko'ramiz birgalikda nima zakaz qilgan aka. Mana 3D setka va stoykasi bilan. Bu bolgarkamiz bolgarkaga qo'shib mana ruletka 7,5 metrlik. Mana bolgarkamiz 3370 rubl turadi. Qozog'istondan chiqqan. Xullas, kimga интересно bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Zakaz bersanglar, mana bolgarka абсолютный бесплатно, mana bu yerga bolgarka yo'q. Zakaz qilgan хозяин ga mana общий summa bolgarka ketyapti. Xullas, hammani kutamiz.